Gerkules nomloqlari bilan Faxriddin polvon. Ikkinchi marramiz yuqorisiga bir sarga bir gilamga marra qilgan polvonimiz Faxriddin polvon, Andijon, marhamat. Chempion polvonlarimizdan polvonimiz ikkinchi marrasi. Bir sarga, qani? Talon yozib bering, bitta talon yozib bering. Bitta sarga beriladi, yuqorida turibdi. Ha, bo'ldi. Olinglar solibinglarni. Andijon Shahrig'ot Bugunjon hoji akamizni Gerkules nomli otlari bilan, Gerkulesi bilan Faxriddin polvon omon bo'lsin. Bir sarga, bir gilamga marra qilgan polvonimiz. Ve polvonlar, ey, kirmasma, qoch! Qoch! Yaqinlashma, o'zim bizni ham vaqtimiz olmasdan. Erkin hoji aka, tribunani oldiga tashlang. Kirmasma. Oh, qizil qizil kaskab ketdi. Och yo'lini bilan. Hoji aka. Tashlang. Tagi yerga tushdimi? Hali, polvonlar, chopamiz. O ana zo'r oldi mana. Qani, uchinchi marra zolimlari. Uchinchi marra zolimlari borasida Xon заправка asoschisi Ne'matulloh hoji akamizdan 100 dollar. Qaytasizlar, kir yuvchi mashinasi. Qani, chopamiz, do'stlar, bugungi to'yimiz Islom polvon fan klubi chempionat ko'pkarasi. Uchinchi marra zolimlari chopilyapti. Namanganlik. Qani, qani, harakat qilamiz, polvonlar. Ikkinchi marramiz yuqorisiga. Andijon, marhamat, Faxriddin polvon, Shohrixon, Umidjon akamizni Gerkules nomli otlari bilan, Umidjon akamizni Gerkulesi bilan ot yiqildi, to'xtanglar, ot yiqildi. Turib ketsin, ey polvonlar, choppa. Choppa, choppa, choppa. Turdimi? Bo'ldi, harakat qilamiz. Qani, qani, chopamiz, do'stlar. Uchinchi marra zolimlari orasida Ne'matulloh hoji akamiz respublika bo'ylab ot choptirib yurgan Ferrari Oyoq qo'yib qo'ygan, ya'ni. Ha. General otlar egasi Ne'matulloh hoji akamizdan borasizlar 100 dollar. Qaytasizlar, kir yuvchi mashinasi. Bugungi to'yimiz uchinchi marra zolimlar chopilyapti. Qani, polvonlar, harakat qilamiz, harakat qilamiz. Aziz do'stlar, bugungi uloq ko'pkarimizni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan qo'lida bor akalarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Tani joni sog' bo'lsin. Dastkoriga Alloh fayzi baraka bersin. Qani, qani, ko'tarildi, ko'tarildi taka. Zo'r. Qani, qani, chopamiz, chopamiz. O ket ket. Pastki marramizga qarab harakat qilamiz, polvonlar. Pastki marramizga. Pastki marra bu yoqda. Pastki. Marradan adashma, polvon, pastki. Yuqoriga ketyapsan. Bugungi uloq ko'pkarimizni tashkillashtirishda yaqindan yordam bergan barcha aka ukalarimiz tani joni sog' bo'lsin. Boy akalarimiz, Polvon. tadbirkor akalarimiz, fermer akalarimiz hammasini dastkoriga Alloh fayz baraka bersin. Osmonda yulduzlar, oylar ko'paysin. Zaminda jilg'ayu soylar ko'paysin. El ichra nochoru bechoralar emas, iymon e'tiqodli boylar ko'paysin. Andishali edi momolarimiz, saxovatli edi bobolarimiz, ularga o'xshasin farzandlarimiz, ot izin bosguvchi toylar ko'paysin. Ey baxil, gapirma yurtning to'yini, hasadla sanama molu qo'yini, mayli baland qilib qursin uyini, yurtda obod obod joylar ko'paysin. Chanqasang suv so'rab soyga borasan. Zoriqsang pul so'rab toyga borasan. Hamma nochor bo'lsa qayga borasan? Ilohim, yurtimda boylar ko'paysin. Qani, chopamiz, do'stlar. Qani, harakat qilamiz. Bugungi to'yimiz uchinchi marra solimlari borasizlar 100 dollar, haydoslar kir yuvish mashinasi. Odil, Odil, ol solimlarni. Qani, qani, qani. Qani, oxirigacha mahkam, mahkam. Qani pul, qani Bunyod polvon. Qani, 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 oxirigacha. Qani, polvon, halollaysan. Oxirgi marramizgacha ana tog'amiz, do'st.